Xabaringiz bor, Shvetsiyaning Jeneva shahrida parlamentlararo ittifoqning 149-chi assambleyasi bo'lib o'tdi. Unda Oliy Majlis Senati raisi boshchiligidagi delegatsiya ham ishtirok etdi. Anjuman tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. Parlamentlararo ittifoq dunyo mamlakatlarining qonun chiqaruvchi organlari uchun global muloqot maydoni hisoblanib, uning doirasida muhokama qilingan masalalar jahon hamjamiyati e'tiboriga yetkaziladi. Parlamentlar o'rtasidagi aloqalarni rag'batlantirish va xalqaro tinchlik hamda hamkorlikni mustahkamlash ishida birgalikda faoliyat ko'rsatish uchun ularni birlashtirish mazkur tashkilotning asosiy vazifalaridan biridir. Bugungi kunda parlamentlararo ittifoqning ovozi dunyo bo'ylab tobora baland yangramoqda. Senat raisi boshchiligidagi delegatsiya tashrifining birinchi kuni bir qator uchrashuvlar ham o'tkazdi. Xususan, parlamentararo ittifoq raisi Tulia Ekson xonim bilan muloqot bo'lib o'tdi. Unda parlamentlararo ittifoq bilan hamkorlikda olib borayotgan ishlar samaradorligi va istiqboldagi rejalarga e'tibor qaratildi. Fursatdan foydalanib, kelasi assambleyamizni O'zbekistonda o'tkazamiz. Butun dunyodan yurtingizga tashrif buyuradigan parlament a'zolarini qutlayman. Qolaversa, so'nggi yillarda mamlakatingiz yetakchisi tomonidan amalga oshirilayotgan iqtisodiy rivojlanish, ijtimoiy himoya tizimining takomillashgani hamda inson huquqlari ustuvorligini ta'minlash borasidagi islohotlarni e'tirof etaman. Shu bilan birga barqaror rivojlanish maqsadlari yo'nalishidagi faoliyat va bu borada O'zbekiston parlamenti tomonidan amalga oshirilayotgan ishlarni ham qayd etib o'tish o'rinli. Bundan tashqari, O'zbekistonda bo'lib o'tadigan parlamentlararo ittifoqning 150-chi assambleyasi dasturi, tadbirga doir rejalar va yangi loyihalarni ham muhokama qildik. Delegatsiyamiz a'zolari shuningdek parlamentlararo ittifoq bosh kotibi Martin Chungok bilan uchrashuv o'tkazdi. Muzokaralar davomida O'zbekiston parlamentining parlament ittifoqi bilan hamkorlik aloqalari kelgusidagi rejalari ko'rib chiqildi. O'zbekistonning parlamentlararo ittifoq faoliyatiga qo'shgan katta hissasi uchun minnatdorchilik izhor etaman. Ittifoqning 150-chi yubiley assambleyasi Toshkent shahrida o'tishi o'zaro hamkorlikning asosiy voqeligi desam bo'ladi. Uchrashuvimizda ushbu tadbirga tayyorgarlik ko'rish jarayonlari va mazmuniga katta e'tibor qaratdik. Biz yubiley assambleyani tarixiy tadbir qilish istagidamiz. Shuning uchun kun tartibiga kiritiladigan masalalarni ko'rib chiqib, O'zbekiston Markaziy Osiyo mintaqasidagi parlamentlarni mobilizatsiya qilishda parlamentlararo ittifoqqa qanday yordam bera olishini muhokama qildik. Bundan tashqari, uchrashuvda gender tengligi, ijtimoiy rivojlanish, inson huquqlari kabi mavzularga ham e'tibor qaratdik. Chunki bularning barchasi barqaror rivojlanish maqsadlarining bir qismi hisoblanib, kun tartibidan o'rin oladi. O'zbekiston delegatsiyasi parlamentlararo ittifoqning 149-chi assambleyasi doirasida tashkil etilgan tinch va barqaror kelajak uchun fan, texnologiya va innovatsiyalardan foydalanish mavzuidagi debatda ishtirok etdi. O'zbekiston 2030 strategiyasida zamonaviy texnologiyalarni jadal joriy etish va sanoatning turli tarmoqlarini raqamlashtirish asosiy ustuvor yo'nalishlar qatorida belgilab berilganligi ta'kidlandi. Amalga oshirilayotgan islohotlar natijasida O'zbekiston 2023 yilda Global innovatsiyalar indeksi reytingida 2015 yilga nisbatan 40 pog'onaga ko'tarilgani alohida e'tirof etildi. O'zbekiston delegatsiyasi shu bilan birga xalqaro tashkilotlar vakillari hamda parlamentlar rahbarlari bilan uchrashuv o'tkazdi. We went through the different programs and projects. Biz O'zbekiston strategiyasiga kiritilgan turli dastur va loyihalarni hamda Birlashgan Millatlar Tashkiloti savdo va taraqqiyot konferensiyasi ushbu strategiyaga qanday yordam bera olishini ko'rib chiqdik. O'zbekiston mintaqada jadal rivojlanmoqda va katta yutuqlarga erishyapti. Biz O'zbekistonga Jahon savdo tashkilotiga qo'shilish masalasida, kreativ iqtisodiyotda, shuningdek iqtisodiy zonalar va investitsiya siyosati bo'yicha yangi strategiya doirasida yordam berishdan juda xursand bo'lamiz. Bu esa ko'proq investitsiyalarni jalb qilish va iqtisodiyotni diversifikatsiya qilish imkonini beradi. Bu juda keng qamrovli dastur bo'lib, uni O'zbekiston bilan birga amalga oshirishdan mamnunmiz. Parlamentlararo ittifoqning 149-chi assambleyasi yakunida O'zbekiston delegatsiyasi rahbari ma'muriy kengash yig'ilishida nutq bilan qatnashdi. Toshkent shahrida bo'lib o'tadigan Parlamentlararo ittifoqning 150-chi yubiley assambleyasiga barchani taklif qildi. Vatanimizning boy tarixi, madaniy merosi, zamonaviy taraqqiyot haqidagi ma'ruza va videorolik ishtirokchilar tomonidan olqishlar bilan qarshi olindi. Kengash a'zolari va xalqaro hamkorlar tomonidan assambleyani yurtimizda o'tkazish tashabbusi uchun minnatdorlik bildirildi. Ular O'zbekistonga tashrif buyurishni katta qiziqish bilan qabul qildilar. Mamnuniyat bilan ayta olamizki, O'zbekistonda bo'lib o'tadigan parlamentlararo ittifoqning 150-chi yubiley assambleyasi butun jahon parlamentlari faoliyatida tarixiy ahamiyat kasb etadi. Ushbu nufuzli xalqaro anjuman doirasida qabul qilinadigan qarorlar mazkur xalqaro tashkilotning yaqin va uzoq muddatli istiqboldagi rivojlanish yo'nalishlarini belgilab beradi.